Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishmoqda. Kichik Halqa yo'li va Salar kanali ustida qurilayotgan ko'prikning uzunligi 788 metr bo'ladi. Davlatimiz rahbari ushbu ko'prikni borib ko'rdi. 6 qatorli yangi ko'prik va yo'l soatiga 12 mingtagacha avtotransportni o'tkazish quvvatiga ega bo'ladi. Natijada Sergeli tumaniga transport qatnovi tirbandligi 50%ga, harakat vaqti 20-25 daqiqaga kamayadi. Tezkor xabar. Toshkent shahri dushanbadan yopiladi. Joriy yilning 28 iyunidan 12 iyuliga qadar Toshkent shahriga qo'shni viloyatlardan avtotransport vositalari orqali o'ta zarurat bo'lmagan hollarda kirish bo'yicha cheklovlar o'rnatiladi. Magazinga bunaqa yo'l bilan tarqatilmasligini hisobga olsak, demak, shuncha chimlik axlatga tashlanmoqda. Afg'on armiyasi hududlarni jangsiz talibonlarga berib yuboryapti. Talibonlar Afg'onistondagi eng yirik shaharlarni zudlik bilan Amerikadan olib chiqib ketilganidan so'ng bu mamlakat prezidenti Jo Baydenning rejasiga binoan 2021 yil 11 sentyabrda tugashi kerak deb yozmoqda ommaviy axborot vositalari. 24 iyun kuni telekanallar Afg'onistonning shimoliy viloyatlari va qo'shni davlatlar, birinchi navbatda O'zbekiston va Tojikiston o'rtasida eng katta shahar va muhim transport vositasi bo'lgan Mozor Sharif chizig'iga allaqachon yetib kelganini xabar qildi. Harakat jangarlari 2001 yilda Afg'oniston operatsiyasining boshida AQSh va Rossiyaning o'sha paytdagi ittifoqchilari, dunyoviy va g'arbiy tarafdor Shimoliy alyans islomiy fundamentalist Talibonga qarshi urush boshliqlari tomonidan shahardan haydab chiqarilgan. AQSh Afg'onistonda 650 ga yaqin harbiyni qoldirmoqchi. Afg'oniston harbiy kontingentining asosiy qismi olib chiqib ketilgandan keyin Afg'onistonda qariyb 650 nafar amerikalik harbiy xizmatchi qoladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Afg'onistonda qoladigan harbiylar diplomatlarning xavfsizligini ta'minlaydi. Yana bir necha yuzlab harbiy xizmatchilar Kobul aeroportida qolib, Turkiyaga xavfsizlikni ta'minlashda ko'maklashadi. Manbalarga ko'ra, Amerika va xalqaro kuchlarning Afg'onistondan olib chiqib ketilishi 4 iyulga qadar yuz beradi. Iyun oyi boshida AQSh Afg'onistondan o'z qo'shinlarining 3dan 1 qismini olib chiqib ketgani xabar berilgan. Shuningdek, Afg'onistondagi NATO missiyasi tugagandan so'ng Turkiya harbiy kuchlari Kobul aeroporti xavfsizligini ta'minlashda yetakchi rolni egallash haqida AQSh va Turkiya prezidentlari Jo Bayden va Rajab Toyib Erdo'g'on kelishib olgan edi. Rossiyada halok bo'lgan 22 yoshli o'zbekistonlikning jasadi Toshkentga olib kelindi. Jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tashqi mehnat migratsiyasi Rossiyada 22 yoshli O'zbekiston fuqarosi balandlikdan yiqilib halok bo'lganligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlar yuzasidan bayonot berdi. 1998 yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan Fayziyev Rossiyaning Leningrad viloyatida qurilish korxonasida vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirgan. Joriy yilning 17-iyun kuni ish vaqtida texnik xavfsizlik qoidalariga rioya qilmagani sababli balandlikdan yiqilib tushgan va oradan 4 kun o'tib 21 iyun kuni shifoxonada vafot etgan. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan ish beruvchi bilan olib borilgan muzokaralar natijasida Fayziyevning jasadini vatanga qaytarish va kompensatsiya pullari to'liq undirildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Sankt-Peterburg shahridagi vakolatxonasi tomonidan marhumning jasadi 25 iyun kuni Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishida vatanga olib kelindi. Bugun kunda baxtsiz hodisa yuzasidan Rossiyaning huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan jinoyat ishi ochilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jahon banki Orol dengizi uchun 19 million AQSh dollari ajratdi. Jahon banki tomonidan Orol dengizi havzasida iqlim o'zgarishiga moslashish dasturini amalga oshirish uchun 19 million AQSh dollari miqdorida mablag' ajratildi. Ma'lum qilinishicha, loyiha Tojikiston va O'zbekistonda 200 mingga yaqin odamni qamrab olgan holda yangi iqlimga chidamli ekinlarni ekish ishlarini joriy etish, buzilgan yerlar, suv resurslarini samarali boshqarish va tiklash bo'yicha ishlarni olib boradi. Ma'lumot uchun, O'zbekiston Orol dengizining qurigan tubiga ko'kalamzorlashtirish bo'yicha keng ko'lamli tadbirlarni amalga oshirmoqda. 2018-2019 yil kuz-qish mavsumida 500 ming gektar maydonga muhofaza o'rmonzorlarini yaratish uchun daraxt o'tkazilgan. O'tgan yillar davomida 400 ming gektar maydonga saksovul ekilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov Orol dengiziga oid farmonni imzolagandi. Unga ko'ra, Turkmanistonda Orol dengizi bo'yicha 2021-2025 yillar uchun milliy dastur ishlab chiqiladi. Keksa odamning jasadi Chu daryosidan topildi.
keksa odamning jasadi Chu daryosidan topildi. Bu haqda Qirg'izistonning Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, bo'limning bir bo'limiga Issiq ota viloyatining Bishkek Norin Torugard avtomobil yo'lining 53-kilometridan Chu daryosidan 50-60 yoshli erkakning jasadi topilganlik to'g'risidagi ma'lumot kelib tushgan. Fuqaroning shaxsi aniqlanmoqda. Qutqaruvchilar jasadni daryodan olib chiqib, politsiya xodimlariga topshirgan. Rossiya qurilish maydonlariga 2024-yilga qadar 5 million mehnat muhojirini jalb etish zarurligi ma'lum qilindi. Rossiya qurilish maydonlarida 2024-yilga qadar 5 million yaqin mehnat muhojirlari jalb qilinishi kerak. Ko'ryapmizki, 2024-yilgacha kamida 5 million mehnat resursiga ehtiyoj sezamiz. Hozir bosh vazir buyrug'i bilan yondashuvlarni ishlab chiqmoqdamiz. Ular bilan qanday ishlash, ularning mamlakat taraqqiyotiga maksimal hissa qo'shish uchun nima qilishimiz kerak? Bu haqda o'ylaymiz, deydi Xusnullin uy-joy qurilishi va hududlar infratuzilmasini rivojlantirish sohasidagi milliy maqsadlarga erishish masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda. Shuningdek, u gubernatorlarga Rossiya Federatsiyasi hududlaridagi qurilish maydonlariga mehnat resurslarini jalb etish masalasini hal qilish iltimosi bilan murojaat etdi. Bu mashg'ulot o'tkazish, bu jalb qilish va hatto ishsiz nafaqaxo'rlarni ham safarbar qilishdir, ta'kidladi bosh vazir o'rinbosari. Mart oyining boshida Rossiya Qurilish vazirligi mamlakat qurilish maydonlariga 1.2 milliongacha yaqin ishchi yetishmayotganini ma'lum qilgan. Ushbu muammoni hal qilish maqsadida Qurilish vazirligi bo'sh o'rinlarni to'ldirish uchun muhojirlarni olib kirish mexanizmiga o'zgartirish kiritmoqda. Qiziqtirmaysizlar, bor-ku? Qiziqtirmasa, jalb qilasiz aka. Nimada qilaman? Jalb qilasiz. Yozasiz, chizasiz masalan, jalb qilasiz, masalan. Xo'sh, sizga 5000 pul so'rayotganingizda. Nima, siz registratsiyaga 5000 kerakmi? Mana mana masalan, nima oldim hozir. Mana shu, mana shu ishlaydi, mana shu. Yo, xo'p, o'rinda narsa yo'q-ku. Bormi, qonunda belgilangan joyi bormi, kelgan registratsiya qog'oziga 5000 so'm olsin. Ha? Familiyangiz nima sizning? Vazir Azamat. Vazir Azamat aka. Mana ular bu demas, o'rtoqlar. Kuniga 200 km yuradigan mashina yo'q deganda. Endi mana uni sizga e'tibor qaratdinglar. Motorlar ishlab turibdi. Bayga muzdani qaranglar. Allohning oyatini qanday qus ispet qilib, bayga o'ng qurgan. O'ng qurib tuqman qo'ygan. Muzdan aka.